Assalomu alaykum. Xush kelibsiz menim kanalıma. Men bugün sizlarga shavildan qanaqa men qilib o'zim men pishirgan supni ko'rsatib ketaman. Buning uchun narsalar kirganin barin hazır ko'rsataman i pishirganimni da barin sizlarga ko'rsatib ketaman. Hazır buning uchun biz olamiz. 2,5 shavilnikin olamiz. Keyin 2 litr buyon kerak bo'ladi. Mana 2 shavilizni olib yudiq, ana kesib qo'ydik. Buning uchun 1 oq piyoz kerak bo'ladi. Ana da kubik-kubik kesdik. Keyin kartoshka kerak bo'ladi. Bunda 2 kartoshkani biz kesdik, tojo kubik-kubik. Ikkita sabzi, qizil da körkadan o'tkardik ana. Keyin 1 puchok ukrop, 1 puchok piyoz va 1 puchok petrushka kerak bo'ladi. Buning uchun yana 2 tuxum pishgan kerak bo'ladi. Ularni tozalab, so'ngidan kesamiz. Mana hozir biz supimizni shavildan boshlaymiz. Qazonimizni tibi yopilgancha moy qo'ydim. Birinchi piyozimizni qizdiramiz. Piyozimizni qizdirgandan keyin undan sabzimizni qo'yamiz. Bunda 2 sabzi ko'rkidan o'tkarilgan. Bir bunda piyozni olib kesdik. Hozir bunda menim bulyonim bor edi. Bulyonning ichiga men anda qo'ydim bor spetsiyalarni. Tuz, qizil qalampir, qara qalampir. Keyin barin shu bulyonimizni biz bu qozonimizga qo'ydik. Anga hozir kartoshkani qo'yib, 2 kartoshkani kesgan edik, pishiriga qo'yamiz. 1 yarim soatga. Yarim soat o'tgandan keyin shavilimizni hozir barin 2 puchok edi. Ana qozonimizga qo'ydik. Hozir barin bir-birindan ortidan qo'yamiz. Mana hozir yashil piyozimizni qo'ydik. Keyin yashil ukropni qo'ydik. Bunda bari bir puchokdan olingan, bir-bir puchokdan. Hozir mana petrushkani qo'ydik. Bularni barin aralashtirib, azgina 5 minutgacha pishirib olamiz. 2 tuxum olgan edik. Tuxumimizni pishirib qo'yamiz. Pishirmasdan qo'ysangiz, uning hidi chiqadi tuxumning. Mana pishirib qo'ygandan keyin bulyonning tadi bek go'zal bo'ladi. Mana menim shavildan bugun supim obedga tayyor. Barig'izga da men chaqiraman. Obedga barig'izni da i yana sizni chaqiraman YouTube kanalıma. Menim Вкусное блюдо YouTube kanalım var. Kelingiz, ko'ringiz retseptlarimni. Yaqsa abona bo'lingiz, like qo'yingiz. Agar yoqqan bo'lsa, men bugun pishirgan supim shavildan barig'izga da sizga yaqimli ishtaha. Barig'izga da sog' salomat tilayman. Kelayotgan bizning bayramimiz Navruz bilan barig'izni da tabriklayman.